Assalomu alaykum, hurmatli Education kanalimizni, Infactor kanalini muxlislari. Mana bugun ilk bor Garvardda o'qigan va Brown universitetlarida o'qigan Sherzod Akbarovni taklif qilganmiz. Sherzod aka, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Taklif uchun rahmat. Hozir Education loyihamizda to'g'risi oldingisida MIT'da o'qigan Nodir akani taklif qilgan edi. Mana bu gal sizni o'sha Garvardda, Brownda o'qiganligingizni bilganimiz uchun bolalarimizga maslahatlaringizni berish niyatida sizni taklif qildim. Birinchi savolim hozir bolalar savolga o'tishmasligidan oldin o'zingiz haqingizda qachon Brown universiteti o'qigansiz, qachon Garvardda o'qigansiz va undan keyingi faoliyatlaringiz to'g'risida gapirib o'tsangiz. Albatta. Yana bir bor assalomu alaykum bizni tomosha qilayotgan yurtdoshlarimizga uchrashuvga taklif qilganingiz uchun katta rahmat Umidjon aka. Endi bugungi mavzu juda o'zimga yaqin bo'lgan mavzu. Yoshlikdan ta'limga, ilmga juda qiziqqanim uchun taklif qilganingiz uchun boshim osmonga yetdi. O'shanga bor tajribamni, bor bilimimni shu qiziqqan yoshlar bilan, shu jumladan tengdoshlar bilan bo'lishga, ulashishga tayyorman. O'zimni to'g'rimda gapirishdan oldin bir savol bilan murojaat etmoqchiman bizni tomosha qilayotgan yurtdoshlarga. Sizlar misol uchun Garvard yoki boshqa nufuzli universitetlarda o'qigan yoshlarni, insonlarni qanaqa tasavvur qilasizlar? Endi shunaqa stereotip bor deb aytishadi. Bu ham o'z yo'lida bir stereotip. Endi oddiy deb so'rashganda qanaqa tasavvur etasizlar deganda, yo juda aqlli, ana ingliz tilida geek degan so'zi bor, yo juda aqlli, o'ta tug'ma bo'lish kerak, yo bo'lmasam juda qanaqadir boy oiladan, juda badavlat oiladan bo'lish kerak degan bir stereotip bor deb eshitganmiz. Mana o'zimni misolim aksini ko'rsatadi. Men Toshkent shahrida 78-yilda oddiy bir oilani farzandiman. Onam o'qituvchilar. Endi shunaqa nima so'z kelmayapti. Inglizcha so'zni aytsangiz bo'ladi. Endi taqdir taqozosi bilan deylu, taqdir taqozosi bilan onam bizga ona ham, ota ham bo'lganlar. Yoshligimizda, o'smirligimizda O'zbekistonni mustaqilligidan keyingi eng qiyin yillarga to'g'ri kelgan. Endi o'ziga yarasha qiyinchiliklardan o'tganmiz. Oilamda men va katta opam borlar, shu ikkita farzandi onamlar o'zlari oyoq ko'targanlar. Shuning uchun endi nimadan boshlaganmiz? Qiyinchilikdan boshlaganmiz. Toshkentni bir chekka bo'lganman, bolaligim, o'smirligim o'sha yerda o'tgan. Endi chekkaroq joylarda unda vaziyat yaxshi bo'lmagan har tomonlama. Iqtisodiy tomondan ham, bezopasnost tomondan ham, o'shanga yosh bo'lib yurgan yoshli davrimda har xil situatsiyalarga shoqlik qilib tushib qolgan vaqtimiz ham bo'lgan. Shu o'rta maktabda, oddiy 152 sonli o'rta maktabda o'qiganman. U mahal endi hamma o'zini uyini oldida maktabda o'qish odat bo'lgan. Hali ham bo'lsa o'rislarning gapi bor, lучшая школа это школа у дома deydi. Haqiqatdan o'sha damlarni eslasam maza qilardik, chunki maktab 100 metr narida joylashgan. Maktabga borib darslarimizni tugatib, bemalol papkani tashab ko'chaga chiqib maza qilib tengdoshlar bilan o'ynab kelardik. Shu 93-yilda 9-chi sinfdan keyin Narxoz qoshida, o'sha Toshkent davlat iqtisodiyot universiteti qoshida litsey ochilgan to'g'risida bilganmiz. Yana men sho'x bo'lganman deb o'zimni ta'riflab berdim. Lekin yoshlikdan o'qish qiyin bo'lmagan desa ham bo'ladi. O'qishga qiziqishim bo'lgan. O'zimni
Endi o'zimga yarasha zehnim o'tkir bo'lganmi, unaqa o'qish tomonidan juda qiyinchilik bo'lmagani uchun o'zimda ham shu qanaqadir uyerinish bo'lgan, shu litseyga harakat qilib ko'raymikan, topshirib ko'raymikan deb. Topshirib, yaxshi harakat qilib, yaxshi ballardan litseyga kirganimizda o'shanda ingliz tili, matematikaga ko'proq e'tibor berishni boshlaganman. Chunki u уже maktab tugatish davriga yaqinlashganida institutga, universitetga kirishni o'ylab qo'yish kerak bo'lardi. O'shaning uchun shu 2 yilda juda katta o'zgarish bo'lgan. Litseydagi sinfdoshlarim, o'zimni atrofimdagi odamlar bilan yaxshi o'rtoq bo'lib, shulardan ko'p narsalarni o'rganib, 1995-yilda Toshkentdagi Jahon iqtisodiyoti va diplomatiya universitetiga kirishga muvaffaq bo'lganman. Bu ham men uchun juda katta yutuq bo'lgan. Endi o'ziga yarasha mashaqqatlari bo'lgan. Repetitorga qatnaganmiz. Yana o'sha qiyin davrlarni bir eski keladi o'sha mahalda nima qilayotganda, eslayotganda. Lekin mana nasib qilib diplomatiyaga kirdik. 3 yil diplomatiyada tahsil olib, 98-yilda Umid fondi, Umid jamg'armasi, Prezident fondi tuzilgan. Ko'pchilik o'zim ham o'qigan do'stlarim shu nimaga dasturga topshirib, juda ko'pchilik shu fond orqali chet elga o'qishga ketganmiz. Ya'ni men buni tez-tez o'tib ketyapman, uni o'zini etaplari bor. Shu o'qishga Umid orqali ketmasimdan oldin bir ikkita dasturga harakat qilib ko'rganman. Yaxshi natijalar bo'lgan, lekin oxirida baribir keta olmaydigan bo'lganman. Umidga уже ancha tayyor bo'lib topshirgan edim. O'zimga yarasha ingliz tili bilimim bo'lgan, boshqa tomonlar yaxshi ball bilan shu Brown universitetiga borganmiz. Endi Brown universiteti men shu bir yengillik bo'lgan, shu Brownga joylashtiramiz, Brownga borib o'qiysan deyishgandi. Brown kattaligini bilmaganman ham. O'shanga bizani endi hozir tomosha qilayotgan yoshlar ancha ma'lumot, ko'p ma'lumotga ega. Bizani davrimizda eslasangiz, 93-yilda uyda u yoqda tursin yoki smartfon u yoqda tursin, universitetda ham 3 ta 4 ta internetga ulangan kompyuter bo'lardi. Internet kafelar ham juda sanoqli bo'lardi. U o'qish to'g'risida ma'lumotlarni olish uchun maxsus bir markazlar bo'lardi, o'sha Axios degan tashkilot bo'lardi. Irix bor edi, boshqa o'sha British Council bor edi. Shularga borib, bir ma'lumotlarni to'plab o'rganardik. Yoki bo'lmasam bizdan oldin, bizdan 1 yil oldin borgan o'zimiz ham do'stlar bilan, kursdoshlar bilan o'rtoqlashib, ulardan so'rab, bilmaganimizni bilib olib, shu to'g'risida bilganmiz. Endi o'qishga Brownga o'tding deyishgandan keyin o'zim qiziqib shu ma'lumotlarni to'plashni boshladim. O'shandagina Brown bu Ivy Ligani bir a'zo universitetligini bildim. Keyin Brownga borgandan keyin o'shani nima uchun Ivy Liga deyishini, Brown nimaga unaqa baland nufuzga egaligini sekin tushuna boshladim. O'shanda ta'limga ham nima deydi, o'zimni ценность ta'limi qimmatligicha da qiymatini o'shanda tushunishni boshladim, anglab o'tishni boshladim. Значит, 2000-yilda o'qishni tugatib, Toshkentga qaytib kelganman. Bu o'sha Umid fondini bir majburiyati bo'lgan, kelib 5 yil davlat idorasida ishlab berish majburiyatim bilan yuborilgan, lekin bu juda zo'r imkoniyat bo'lgan. Endi bilaman, Umid fondi to'g'risida har xil mishmishlar ham bo'lgan, har xil tushunmovchiliklar bo'lgan, vaziyatlar bo'lib qolgan, lekin bizani tushunishimiz bo'yicha shu Umid fondi men uchun shaxsan o'zim uchun, ya'ni biz sotsialniy lift deymiz, ya'ni ijtimoiy lift vazifasini bajargan bir dastur bo'ldi. Shunga juda minnatdorman shu tashkilotchilardan o'z vaqtida. Qaytib kelgandan keyin davlat ishiga qaytib kelganman, davlat mulk qo'mitasiga ishga kirganman. 5 yil ishlab
yaxshi natijalarga ega bo'lib, keyin 2007-yilda shu Garvard universitetida Джон Ф. Кеннеди nomli School of Government dedi. Uni davlat boshqaruvi maktabi desa bo'ladi. U Garvardda bir bo'linmasi, endi bir shkolasi deymiz. Shunga harakat qilib kirishga muvaffaq bo'ldim. 2009-yilda 2 yillik programmani o'qib, yana O'zbekistonga qaytib keldim. 2009-yildan beri O'zbekistonda faoliyat yuritib kelmoqdaman. Kattakon rahmat javobingiz uchun. Hozir ishonsangiz bizda taxminan 120 dan oshuv yoshlarimiz ko'ryapti. Ishonsangiz juda ham ko'p savollar tushdiki, hozir ketma-ketlikda o'qib har bittasiga javob berishga harakat qilamiz. Juda ham xursandmiz ko'rsatuvga ko'rib borayotgan yoshlarimiz insonlardan berayotgan savollar uchun albatta Sherzod akamdan bu savollarga javob olamiz. Savollarga o'tmasdan oldin kecha bir holat bo'ldi, o'sha bo'yicha gapirmoqchiman. Sherzod Endi u oddiygina bir savol-javob tarzida bo'lgan so'rov bo'ldi. O'sha Telegram orqali bot bor. Shu tanishlarimga o'zim bilan Umid fondi orqali o'qigan tanishlarga yubordim, o'zim kursdoshlarimga. Qani mana bizni o'qishga harakat qilayotganimizda mana endi esimda bo'lgani hamma o'sha mahal, ya'ni ko'pchilik, hamma demayman, aksariyat hollarda Amerika borishni niyat qilardi. Hozir Amerika borish ancha osonlashib qolgan. Bu mahal endi 20 yildan ortiq vaqt o'tdi. Amerika endi predel mechtaniy desa bo'ladi, yoshlanib. Biz yoshdagi men Amerika dan boshqa mamlakatlarni uncha inobatga olmaganman desa ham bo'ladi. Shu 20 yil ichida balki odamlarni nima deydi munosabati o'zgargan bo'lishi ham mumkin. Men hozir hammaga faqat Amerika to'g'risida aytsam, balki boshqa dunyoni boshqa universitetlarida ham tahsil ko'rmoqchi bo'lgan yoshlarga qiziq bo'larmikin deb shu qisqagina bir so'roq qildim. 100 taga yaqin javob oldim. Endi uni natijalari ingliz tilida robust deydi. Robust bo'lmasligi mumkin, chunki men so'ragan odamlar aksariyati yana shu Amerikada o'qigan, Angliyada o'qigan, Germaniyada o'qigan nima tanishlarimizga javob berishdi. Men ko'rgan natijalarda AQSh hali ham birinchi o'rinda bo'lib chiqdi. Ikkinchi o'rinda shu Buyuk Britaniya universitetlari, AQSh birinchi o'rinda deganimda 48% odam javob berganda shu AQSh tanlashgan ekan. Ikkinchi o'rinda Buyuk Britaniya 29% bilan bo'ldi. Yana hozir javoblarni yonimga olmayapman. Lekin boshqa mamlakatda tavsiya etgan javob berganlar ham bo'lgan. Ularni jumlasida Germaniya bor, Fransiya bor, Xitoy, Turkiya, Malayziya. Demak, hozir bizani geografiyamiz ancha kengaygan. Hozir tahsil olish uchun imkoniyatlar ham talaygina. O'shanga shu borada o'zim uchun qiziq bo'lgani uchun qani bir so'rab ko'raylik deb nima qilgan edim, murojaat qilgan edim. Umid aka. Labi. Hozir men yozib olay o'zimga. O'zim mustaqil qilib. Хорошо. Mana hozir savol tushibdi.
otlarni Bekzod aka o'zi mustaqil harakat qilib topshiradiganligi nima tavsiya berasiz degan savol bo'libdi. Endi men boshida aytib o'tganimdek, Umid fondiga topshirganimizda endi bu mustaqil bo'lmagan bo'lsa ham Umid fondini vazifasi shu O'zbekistonlik iqtidorli yoshlarni tanlab, topib, shularni o'qishga joylashtirish, lekin universitetga topshirishda ham, universitetga qabul qilishda ham o'zini jarayoni bo'lgan. Shu Axios degan tashkilot bo'lgan, AQShga yuborish uchun ular ham intervyu o'tkazgan. Ya'ni o'sha qanaqa talablari bo'lgan bo'lsa u Umid fondi bizani olib o'sha universitetlarga joylashtirdi degani emas. U shu universitetda nimalariga, talablariga javob berib, ularni qoniqtirgani uchun hammamiz shu universitetlarga joylashganmiz. Mana endi Garvard to'ladigan bo'lsa, endi avvalambor Garvard bu magistratura bo'lgan, unga o'zi mustaqil ravishda tayyorgarlik ko'rib, bunda endi eng muhimi bir qarorga kelish menimcha. Odam o'z oldida qanaqadir maqsad qo'ysa, o'sha maqsad sari intiladi, o'sha maqsad sari harakatini qiladi. Men shu Garvardni o'qishga, magistraturani Garvardni xudo xolisi tamomlayman, bitiraman degan nima bilan, niyat bilan ancha yil yurdim. Shu Brownni tugatganimdan keyin Toshkentga qaytib kelganimizdan keyin ko'p o'zimni tanishlarim, o'zimni o'sha do'stlarim mahalliy universitetlarga magistraturaga kirib o'qishini davom ettirgan. U mahal men ham shu variantni bir o'ylab ko'rganimda, endi ish ancha ko'payganida, mas'uliyat ham oshayotgan mahalda bo'lganida, shu hozircha o'qishni qo'ya turay, keyin xudo xolisi chet elga borib o'qiyman deb o'shanda bir niyat qilib qo'yuvdim. Keyin vaqt o'tgan sari, 2-3 yil o'tgan sari shu fikr bilan ko'proq bir o'zimni band qilishni boshladim. Shu universitetlarni talablarini ko'rishni boshladim. Qani qaysi universitet? Endi mana boshida aytib o'tdim, Brown bu Ivy League universiteti. Ivy League'da shu 8 ta universitet bor. O'ziga yarasha liga, endi mana nomidan o'zi ma'lum. Uni nimasi prestiji o'ziga mos, o'ziga xos. Shunga topshirsam ham shu ani step down bo'lmasin, osilsang balandorga osilgin degan tushuncha bilan shu harakat qilsam, shu nufuzli universitetlarga bir harakat qilib ko'ray deb 2003-2004 sekin harakatim boshladim. Endi unda yana meni qiziqtirgan narsa qaysi universitetga topshirish va qaysi dasturga topshirish. Men o'zim davlat idorasida ishlaganim uchun shu savol ham oldimda turgan. Biznes sohasi bo'yicha topshiraymi yoki ko'proq iqtisod, siyosiy qanaqadir yo'nalish bo'yicha bo'lsinmi deb shu nimaga savolga o'zim uchun javob topishga harakat qildim. Menimcha bu yerda eng muhimi shu odam o'zi bilan muloqot qila olishi, o'ziga maqsad qo'yib nima uchun kerakligini, bu shunchaki nima deydi, qanaqadir ambitsiya yoki qanaqadir emotsiya bo'lmasligi kerak. Shu mana mana shuni qilaman, u yog'iga qaramayman degan yondashuv ham bir yondashuv, lekin menimcha shu balans bo'lsa, qanaqadir emotsional tomoni bilan ratsional tomoni ham o'ylash kerak. Shu balansni o'ylaganda o'zim sekin-sekin qaysi maktabga topshirishni o'zim uchun belgilab oldim. O'shanda bu Garvardda o'sha o'zim o'qigan Kennedy School, u davlat boshqaruvi yo'nalishi bo'yicha o'zimni karyerni rostimga mos bo'ladigan maktab ligini aniqladim va biznes yo'nalishiga ham topshirishga ahd qildim. Qarangki, Garvard bilan Wharton degan nima yaxshi biznes shkola bor, endi ko'pchilik bilsa kerak. Shularni dual degree degan, ya'ni parallelni o'qiydigan bir programmasi bor ekan. Nomi ham shu biznes government policy degan dual degree bo'lgan. Qani mana shunga harakat qilaman deb
Bu kararımı adashmasam şu 2003-2004 yılı 2003 yılı oxiri 2004 yılı başlarida şu kararga kelganman. Endi mana New Year Resolution deymiz-ku, hamma yangi yil boshlanayotganda, eski yilni tugatayotganda o'ziga bir maqsadli qo'yadi, o'zi uchun bir qanaqadir hisobot qiladi. Mana 3 yilini ishlab bo'ldim, xudo xolisa bu yog'i 2 yil sekin harakatimni boshlash kerak degan tushunchamdan boshlaganman. Endi mana buni obdon tushuntirayotganim sababi bu yerda bir tavsiya, lekin uni qiling, buni qiling deyish hozir noo'rin bo'lsa kerak. Menimcha shu ko'proq izlanish, ko'proq o'zi bilan muloqot qilish, nima uchun bu kerak, qaysi tomonlari, qanaqa afzalliklari bor, mana o'zim uchun nima foydali tomonlari bor, keyin moliyaviy tomonni o'ylash kerak. Bancha endi yana suhbat jarayonida bu masalaga qaytsak kerak-ku, eng birinchi qilinadigan narsa buni soul searching degan so'z bor. Bu ya'ni odam o'zi bilan o'zi muloqot qilish, soul degani o'sha o'zini ichki nima deydi, ichki ovoz bilan bir muloqot olib borib, o'ziga bir maqsad qo'yish. Endi agar noaniq bo'lgan bo'lsa, ya'ni qo'shimcha yetib o'taman, cho'zilib ketmasin deb Umidbekga so'z beramiz. Umidbek, marhamat. Bizaga o'sha hozir internetlarda berilayotgan savollarga o'taman, chunki o'zida shunaqa ko'p savollar tushyaptiki. To'g'risi qaysi birini birinchi bersam ekan deb o'ylab qoldim. Savollar mana hozir bitta yosh bir inson so'rayaptilar. Meni yoshim 17-dan va men o'sha karatedan va to'rtta tilda gapirishlarini aytdilar va Garvardga kirish uchun nima qilishim kerak degan savollarni beryaptilar. Ya'ni portfellari yaxshi ekan, karatedan ham yuqori o'rinlarni olgan ekanlar, bundan tashqari to'rtta tilni bilar ekanlar, shunga nima qilsam bo'ladi, qanaqa tavsiyalar berasiz deb savol berdilar. Yaxshi, har tomonlama o'zlarini ustida ishlagan ekanlar, mana sport bilan ham shug'ullanar ekanlar, tilni ham o'rganibdilar. 17 yoshda bu katta marra deb bilaman, o'sha ancha harakat qilibdilar. Demak, bularda yaxshi bir natija ko'rsatishga moyillik bor. Endi bilim tomonidan men Garvardga topshirganimda GMAT testini topshirganman. GMATga o'zini tayyorgarlik jarayonlari bor. U ham endi maktabda ham, universitetda ham, ana Brownda ham matematikani har doim yaxshi o'qiganmiz. Shunga qanaqadir moyilligimiz bo'lgani uchun undan muammo bo'lmagan. Lekin GMATni birinchi tayyorgarliksiz desa ham bo'ladi. Endi qo'l uchida shu o'qishdan, uzr, ishdan keyingi paytda kitobni ochib olib, bir misollarni yechib ko'rganmanda, bu oson ekan, buni qiyin joyi yo'q ekan deb palon pul to'lab, u mahal endi bitta idora bo'lardi, unaqa ko'p topshirishga imkoniyat bo'lmasdi. Borib tavakkal qilib topshirganman. 670 olganman. Endi kimgadir bu yaxshi baho bo'lishi mumkin, lekin men o'sha talablarni ko'rganimda 700 dan past bo'lish kerak emas deb men o'zim uchun shu plankani qo'yib qo'ygan edim. Demak, 670 olib uni nima qila olmaganman. O'zim uchun yetarli deb bila olmaganman. Shunga keyingi tayyorgarligimni o'zimni tanish bilishlardan so'radim, sizlarda qanaqa tayyorgarlik jarayoni bo'lgan. Sezdimki, bunga juda jiddiy yondashish kerak ekan. Buni yo'q deganda 2-3 oy ustida o'tirib, bir nimasini jarayonini tushunib olish kerak. Demak, agar shuni harakat qilayotgan bo'lsalar, endi men hozir ko'proq GMATni magistratura uchun aytyapman, lekin bu 17 yoshda bo'lsalar, bakalavrga harakat boshlagan bo'lsalar kerak. Endi birinchi galda shu talablarni bilib olish kerak. Agar AQShga topshiradigan bo'lsalar, o'sha SAT score degan test bor. Uni hamma maktab bitiruvchilari topshiradi. Shu testni yaxshi harakatini qilish kerak. Lekin mana hozir o'tib etib o'tgan narsalari, men SAT deganlarim. Bular nima deydi? Necessary but not sufficient. Bular albatta kerak. Bu programma minimum. Lekin bular har doim mana gavochkani qo'ydim, bo'ldi, endi mani albatta olish kerak degan emas. Hammamiz o'zimizga yarasha umidlarimiz bor. Endi omadga tayanamiz.
lekin bir xillarda biz o'ylagan narsa bo'lmasligi mumkin. Uni sabablari ham bo'lishi mumkin. Yo'q bo'lmasam u nasib qilmagan bo'lishi ham mumkin. O'shanga bu o'rinda menimcha hozirgi paytda topshirmoqchi bo'lgan maktablarini, o'sha universitetlarini yaxshi bir kulturasini tushunishlari kerak. Ya'ni ular aytgan narsalar o'sha sport yo'nalishi bo'yicha yoki bo'lmasam qanaqadir boshqa tugarak boshqalari shu nimalari mos keladimi? Shularga talab bormi? Qanchalik ular chet eldi nimalardan talabalarni jalb etishga e'tibor beradi? Shularni hammasini jamlab turib bir harakatni boshlash kerak. Lekin yana aytganimdek, buni ichiga kirib ketish kerak. Bunga vaqt nima ayash kerak emas. Endi odatda bo'ladi, agar nima kuni natijaga ishonch bo'lmasa, harakat qilish ham qanaqadir sust bo'ladi. Mayli, sal harakat qilib ko'ray, kuniga 1 soatmi, 2 soatmi harakat qilaman, bo'lsa bo'ldi, bo'lmasa yo'q degan yondashuv bo'lishi ham mumkin. Lekin bu yerda shu maqsad qo'ydimmi, yo'q, shuni oxirgacha obdon olib boraman deb har doim shuni ichida bir qiziqib, o'zi uchun qanaqadir nimalar ma'lumotlarni to'plab turib, keyin o'ziga ishonch hosil qilgandan keyin topshirib qo'yish kerak. Uzr, umumiy bo'layotgan bo'lsa, aytinglar, yana qo'shimcha qilamiz. Hozircha tavsiyam shu. Bunga jiddiy yondashib shu. Kerak, hozir yoshlarimiz yoshlarimiz hozir juda ham ko'p so'rashyapti. Endi siz magistraturada Harvardda o'qiganligingiz bois ular o'sha bakalavrda so'rashyapti, ya'ni bakalavrda Brown universitetida, mashhur bu universitet, Ivy League kiradigan juda ham top universitetlarga kiradi. Aynan Brownda qaysi sohani o'qigansiz va SAT topshirganmisiz? Так, да, Brownda mana diplomatiyada o'qiganimda xalqaro iqtisodiy aloqalar fakultetida o'qiganman 3 yil. Ya'ni ancha mehnatimiz singan, ozmuncha bilimga ega bo'lganmiz. Umid orqali yuborishayotganda ham shu yo'nalish bo'yicha jo'natishgan. O'tta biznes ekonomika degan finance majori tanlaganman. Lekin vaqtdan unumli foydalanish uchun yana o'zimga qo'shimcha double major bo'lish uchun ikkinchi specialnost tanlab olganman. U specialnost xalqaro munosabatlar. Ya'ni ikkalasini qo'shib turganda ekonomika, xalqaro munosabatlar va yoniga yana biznes. Endi shu finans tomon bo'ldi. Shu yo'nalish bo'yicha qilganman. Umid orqali topshirganimizning afzalligi shu bo'lganki, bizga SAT talab bo'lmagan. Mana shunga ham aytaman, bu juda yaxshi imkoniyat bo'lgan. Biz uchun hamma sharoitlar yaratilgan. Shu Axels tashkiloti как раз shu exchange program deymiz, almashinuv dasturini olib boradigan tashkilot bo'lardi. Adashmasam, hozir yana Toshkentda ochilish nimasi rejalari bor tashkilotda, yo Axels yo Irix bo'lishi mumkin. Ya'ni placementni shu tashkilot orqali bo'lgan. Tushunarli. Keyingi savolga o'tmasdan oldin biz reklama tanaffusini olamiz. Hayotda qayerda turishing juda muhimdir. Hayotga qayerdan boqishing ham, chunki to'g'ri joyda tursang, odamlar seni ko'rgan joylari ham to'g'ri bo'ladi. Agar niyating eng zo'riga ega bo'lish bo'lsa, orzudan boshla va eng zo'riga olib boruvchi yo'l o'zini namoyon qiladi. Toshkent hayotida yangi sahifa ochilmoqda. Nest. Sizni savdo ofisimizga taklif qilamiz. Qaytgancha bizga kelishingizdan oldin hozirgacha bilganlaringizni unuting. Nest. The best. Xo'p. Bizda juda ham ko'p savollar tushayotganligi uchun men hozir hamma savollarni birdaniga o'qishga harakat qilaman va savollaringizga javob berishga. Bu yerda keyingi savollardan tushayotgani bilamiz, Harvardga kirish hamma insonga ham emas. Daje to'g'risini aytaman, menga ham orzu bo'lgan bu Harvardga kirish yoki o'qish. Lekin ko'p yoshlarimiz o'sha Harvard, Cambridge, Oxford universitetlarini xohlashadi.
Lekin bir talabamizdan, yoshlarimizdan savol tushadiki, O'zbekistonda o'qib harakat qilsa, shu universitetlarda o'qiydiganlarni darajasiga, ya'ni nima kam joyimiz bo'lib qolishi mumkin yoki shu yerda turib ham harakat qilsa bo'ladimi? Ya'ni unga faqat top universitetlarida o'qish shartmi degan savol qo'yishyapti. Shunga o'zingizni maslahatingiz. Rahmat savol uchun. Yana avvalan bor hammasi Allohdan taqdir bo'lsa, nasib qilgan bo'lsa, men o'ylamayman u kimdir u narsaga mos, kimdir mos emasligini. Menimcha hammani shunga imkoniyati bor, harakat qilib shu narsalarga erishsa bo'ladi deb o'ylayman. Men boshida yetib o'tdim. Oddiy maktab ta'limini olib, endi omadimizni chopib, u diplomatiyada boshqa joylarda o'qidik. Lekin menimcha hamma agar yoshlikdan shunga harakat qilsa bo'ladi. Endi mana universitetga keladigan bo'lsa, universitet tanlash ham bir nima deydi? Endi san'at demayman-ku, bu ham bir juda jiddiy jarayon. Avvalambor hozirgi zamonda, hozirgi paytda universitet tanlamasdan oldin mamlakatni tanlash kerak bo'ladi. O'tda ham juda ko'p faktorlar, ya'ni mana Amerika uzoq, borib kelish palon pul turadi. Angliya yaqinroq bo'lgani bilan undan nimasi puli sal qimmatli qilishi mumkin. Yaqinroqda mana Turkiyada bo'lishi mumkin, Yevropada, Chexiya, Polshada. Menimcha shu talabalar o'zi uchun, abituriyentlar deymiz, o'zi uchun qaysi mamlakatda o'qimoqchi bo'lganligini bir nima qilib olish kerak, aniqlab olish kerak. Undan keyin shu universitet tanlovi boshlanadi. Universitetni tanlayotganda ham ko'p narsalarga e'tibor berish kerak. Mana universitetni bir xillarida international student body deymiz, u foizi kattaroq bo'lishi mumkin, ayrimlarida kichikroq bo'lishi mumkin. Mana Brown universiteti juda nufuzli universitet bo'lganimdan uni nimasi razmeri kichikroq boshqa universitetlar, shu Ivy League universitetlarga qaraganda kichikroq. Shuning uchun unda nimalarni chet eldan kelgan talabalarni soni ham kamroq bo'ladi. Adashmasam shu 10-12% atrofida bo'lsa kerak. Bu universitetlarga jalb etilayotgan chet ellik talabalar o'ziga qanaqadir yarasha nimasi afzalliklari bo'lishi mumkin. Endi bakalavrga keladigan bo'lsak, men magistraturada ko'proq etdim. Bakalavrga keladigan bo'lsak, menimcha bu yerda eng asosiy narsa bu sizlarni nima deymiz, motivation letter deymiz. Statement of purpose deyiladi bir xillarida. Bu sizni shu kungacha bosib kelgan hayotiy tajribangiz to'g'risida va sizni kelajakka qo'ygan maqsadlaringiz bo'yicha sizni bir izhoringiz. Sizni nima deymiz, bu hisobot tariqasida emas, bu sizni muloqotingiz. Endi tasavvur eting, mana universitetlarga topshirayotganda endi Brown nolilik yiliga kamida bir 15 ming 20 ming talaba topshirsa kerak har yili. O'shalardan olsa adashmasam 1.5 ming odam olishi mumkin. Demak, bu bitta joyga anchagina odam topshiradi. Uni bahosini berayotgan, uni tanlovini amalga oshirayotgan insonlarga aynan sizni tanlash juda qiyin masala. Ana tasavvur eting, bitta xonaga ular hammaligi o'tirishib, katta bir pachkalarni yoniga qo'yib olishadi. Ayrim bir muddat beriladi, 2 haftami, 3 haftami, shu 2-3 haftaning ichida hammasini ko'rib chiqish kerak. Mana birinchisini o'qiganda ja ichiga kirib, hamma detallarini chizib, o'zi uchun qanaqadir xulosa chiqarib oladi. Qiziq tuyuladi, u bir endi avvalambor bunaqa universitetlarga topshirayotgan talabalar harakat qilib, juda yaxshi sifatli application beradi. O'shaning uchun u o'qish juda qiziq bo'lsa kerak. Men endi bir yili o'zimni ham taklif qilishgan, shu odborishni komissiyada ishtirok etgan deb nima qilishgan, vaqtim bo'lmagani uchun qatnasha olmadim, lekin xudo xolisi shunaqa niyatim bor. Chunki yoshlardan qanaqadir zavq olish, ulardan energiya olish juda yaxshi narsada, ularni
nima qattiqdir naivnost tomonlari bor. Uni o'qiganda mazza qiladi odam. O'shani mana tanlov komissiyasi o'qiyotganda shu tasavvur eting, pachkani ichidan sizni motivation letteringiz ularni qanaqadir qalbiga yetib borish kerak. Sizni именно qanaqadir eng afzalli deymiz, unikalnost degan tomonni ko'rsatib berish kerak. Nimaga siz boshqa talabalarga qaraganda shu universitetga qanaqadir hissa qo'sha olasiz va o'zingiz uchun qanaqadir foyda ko'rasiz. Faqat men uchun foydali bo'ladi. Uni xolavaman, buni harakatini qilaman. Mana bu menga yordam beradi desangiz ham bo'ladi, lekin universitet o'zi uchun ham foyda. Shu darajaga yetgani sababli bu o'zini uringni ushlab turishga harakat qiladi. O'shanga talabalarni tanlashda ham juda katta e'tibor beradi. Endi savolga qaytadigan bo'lsak, O'zbekistonda yurgan yoshdagi shunaqa top universitetlarga kirish nima imkoniyati bormi? Men albatta bor deyman. Hozir yo'q desam noto'g'ri ham bo'ladi, yolg'on ham bo'lib chiqadi. Chunki har yili endi hisoboti bo'lmasa ham ishonaman kamida 1,500-2,000 balki o'zbekistonlik talabalar borib o'qib keladi ham o'zi mustaqil harakat qilib. Ya'ni universitet ko'pligi uchun bu hisobotni olib borish qiyin, lekin hammada bu imkoniyat bor. Shunga o'zingizni yaxshi afzalli tomonlaringizni ko'rsata bilsangiz, menimcha harakat qilsangiz bo'ladi. Endi yana urg'u beraman, bu yerda obязательно programma minimum bo'lishi kerak. Nimani tanlayotganda ham, shu mamlakatni tanlayotganda ham, u mamlakatning so'zlashuv tilini ham bilishingiz kerak. Qaysi til? O'sha tilni mukammal bilishga harakat qilishingiz kerak. Daraja eng yuqori darajada. Bunga hozir hamma imkoniyatlar bor. Bunga mana uchebniy sentrdan deysizmi, boshqasi deysizmi, repetitormi, lekin mustaqil tanlanishga ham juda ko'p dasturlar bor. Mana o'zim ham farzandlarim o'sib kelyapti. Xudo xolisi ular ham shu tilni yaxshi o'rganib nima qiladi, bu yerda o'zim ham nima muloqot qilib turishga harakat qilaman, lekin bizani mahallada o'qish ingliz tilini o'qish ozgina mushkulli tomonlari ham bo'lgan, lekin shunda ham jam mukammal bo'lmasa ham, lekin TOEFL yuqori ballarini olishga imkoniyat bo'lgan o'shanda ham. Shu mening javobim. Umid aka, hozir 3-ta 4-ta bolalardan bir xil savol tushyapti. Ya'ni o'sha top universitetlarga grant olish uchun nima qilish kerak va siz qanday grant olib harakat qilgansiz? Birinchi admission bo'lganmi, keyin grantga qanaqa topshirgansiz? Shu haqida ham gapirib o'tsangiz. Da, bu savol ko'p tushadi, moliyaviy tomoni qanaqa hal qilingan, nima qilgan. Endi Brown to'g'risida yetib o'tdim. O'tta davlat tomonidan bizga stipendiya ajratilgan, nafaqat o'qish nimasi puli tuition bizani o'tga borishimiz, o'tta yashashimiz uchun qo'limizga stipendiya bergan. Shuning uchun juda zo'r imkoniyat bo'lgan. Mana hozir El yurt umidi degan fond ham tuzildi. Nasib qilsa shu fond orqali ham ko'p talabalar shu chet elga borib yoshlar borib o'qib kelishga muyassar bo'ladi. Juda mamnunman shunaqa harakat bo'layotgani uchun. Endi moliyaviy tomoniga keladigan bo'lsak, men magistraturaga topshirayotgandim, lekin misol uchun nimaga Brownga topshirayotganda ham universitetni o'sha nufuzliligi, prestiji shu yerda bilsa bo'ladi. Bu yerda moliyaviy tomoni endi ikkilamchi bo'lmasa ham, lekin bu ikkinchi o'rinda turadigan masala. Birinchi bor siz o'zingiz uchun shu universitetga kirish maqsad qilib qo'yganingizda shu universitetga kirishingiz harakatini qiling. Grant tomonlari mana Ivy League to'g'risida yetishim mumkin, misol uchun Harvard to'g'risida. Harvardda need blind policy degan narsa bor. U degani topshirayotgan talabalarni nimasini qilayotganda, tanlovini qilayotganda ularni moliyaviy tomoniga e'tibor berishmaydi. Bir xil boshqa universitetlarda qilishi ham mumkin. Unga
100% nima qila olmayman, kafolat bera olmayman, lekin mana Brown ham, Harvard ham, o'zim hamcha hamma Ivy League universitetlar shuni e'lon qilishgan. Siz shu universitetga loyiq deb topilganingizdan keyin moliyaviy masalasi qanaqadir o'z-o'zimdan yechilib boradi, chunki need blind degani siz kirganingizdan keyin universitet sizga sizni daromadingizga, sizni ota-onangizni nimasiga qarab, daromadiga qarab yoki bo'lmasam to'plagan aktivlariga qarab ayrim miqdorda stipendiya berishi mumkin. U 50% bo'ladimi, 60% bo'ladimi? Harvard veb-saytiga kirib ko'rsanglar, u yerda har yili o'sha hisobotni berishadi. Nech foiz talabalar ano for free deydi, 100% o'qish to'li qoplangani. Menimcha adashmasam, shu 20% ga yaqini tekinga o'qiydi, tekinga emas, bepul. 50% ga yaqini shu qanaqadir scholarship oladi. Scholarshipdan tashqari o'qishga kirganingizdan keyin work study programs degan bor. U kirganingizda universitet o'zi sizlarga qanaqadir ish taklif qiladi. U kutubxona bo'ladimi, qanaqadir IT laboratoriya bo'ladimi? Mana Ivy League va nufuzli boshqa nufuzli universitetlarni afzalligi shundaki, moliyaviy tomon qimmat bo'lsa ham uni yengillashtirib berishga, osonlashtirib berishga harakat qilishadi. O'zimni misolimni aytadigan bo'lsak, mana Harvardda men partial scholarship, fellowship olganman, bir fond orqali topshirib, essay qilib, ular endi menimcha tuition'ni bir 50% ga yaqin qoplab berishgan. Qolgan summasiga o'zimni mablag'larimdan va kredit olishimga to'g'ri kelgan. Endi kredit olsam Toshkentdan turib, O'zbekistondan turib Amerikada olish o'zi bo'lmaydi, chunki u yerda cosigner degan masala bor, boshqa masalalar bor. Lekin mana Harvardga kirgan insondagi u kreditni universitet o'zi taqdim etishi mumkin. Yoki bo'lmasam universitetga biriktirilgan qaysidir bank, Citibank bo'ladimi, Bank of America bo'ladimi? O'shanga qattiqdir tavakkal qilib, o'zingizni kuchingizga ishonib topshirganingizdan keyin, undan tashqari men hozir boshqa fondlarni aytmadim. Ularga ham bir harakat qilib ko'rganmiz-ku, yana Garvard o'zidan olganimiz uchun avvalambor o'sha nimasiga xursand bo'lganmiz, fellowshipga xursand bo'lganmiz. Lekin moliyaviy tomon men tushunib turibman, talabalar hozirgi zamonda juda dolzarb mavzu, chunki chet elga borish u emas. Hazil ekam, da oson emas, hazil ekam narsa emas. Endi men miqdorini aytmayman, nech pul to'laganimni. Men mana xudoga shukr 10 yildan oshdi Harvardni bitirganimga, Toshkentga kelib, xalqaro tashkilotga ishga joylashib, mana 8 yil deganda hamma nimalarimdan endi qarz deymiz, kreditlardan qutilganman. Bu hamki u faqat o'sha 8 yil kreditga ishlab, bu yoni ro'zg'ori yig'ishtirib qo'yib, qiyinchilik boshdan o'tib degan narsa emas. Ular ham o'sha o'zining grafigi bo'ladi. Ular bergan kredit 15 yillik kredit bo'lganida.